Kvartira olmoqchisiz, kattaroq kvadratga ehtiyojingiz bor, lekin qo'lingizda summangiz sal kamlik qilayotgan bo'lsa, sizga ajoyib variant taklif qilamiz. 3 xonalik kvartiramizni hozir sizga obzorini qilib beramiz. Marhamat, ko'rishingiz mumkin. Kirib kelish eshigimiz bo'lyapti. 187 metr kvadrat tashkil etadi. Kvartiramizga kirib kelishimiz, pexoji mebellar qo'yilgan. Keling, birinchi sanuzlimizni ko'rib o'tamiz. Marhamat, ko'rishingiz mumkin. Umumiy sanuzlimiz bo'lyapti. Kvartiramiz narxi 65 ming AQSh dollari so'rayaptilar. Kvadratiga nisbatan nima uchun puli arzon deyishingiz mumkin. Bu oxirgi qavat bo'lyapti. Mansarda tipiga mansub kvartiramiz. Ko'rishingiz mumkin, katta mehmonxonamiz. Oldini ochganlar, yanada ham keng ko'rinishi uchun keling qolgan xonalarni ham birma-bir ko'rib o'tamiz. O'ng tomonimizda bizda kvartiramizning yotoqxonasi, asosiy yotoqxonasi bo'lyapti. Ko'rishingiz mumkin, barcha mebellar qo'yilgan. Bemalol o'zingizga sharoit qilib olsangiz bo'ladi. Kvartirada to'liqligicha tepli pol, undan tashqari radiator isish tizimlari ham isitib beriladi. Mana bu yer bizda oshxonamiz bo'lyapti. Ko'rishingiz mumkin. Hamma kerakli barcha mebel texnikalar qo'yilgan, двухквартирный котел isitib beradi. Kvartiramiz Samarqand shahri vokzal hududida bo'lyapti. 48-maktabdan shundoq o'tganda Medexpert klinikasining ro'parasida bo'lyapti. Bu esa ko'rib turganingizdek 3-xonamiz. Bolalar uchun mo'ljallangan xonamiz bo'lyapti. Kvartiramiz sizga yoqqan bo'lsa, albatta kelishtirib beriladi. Quyidagi raqamlarga telefon qiling.